بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Zikru talvis iblis ala sufiyati fil vajd. Iblisning sufiylarga vajd sohasida qilgan nayrangi. Vajd degani, vajd inson muhabbatda haddan oshib o'zini yo'qotib qo'yishi. Masalan, bir narsani yaxshi ko'radi-da, keyin tel bo'lib qoladi. Shuni vajd deyiladi. Ularda mana shu narsa bor. Haliga shaytonlab qoladi-yu qaltirib. Keyin ularga o'zi nima qilayotganini bilmasdan gohida o'zini urib ketadi, savalab ketadi, sochini yulib ketadi. Kiyimini yirtib ketadi. Ana shu narsani ular vajd deydi. Muallif rahimahulloh aytadilar: "Hadihi toifa ida sami'atil ghina'a tawajadat va safaqat va sahat va mazaqat al-thiyab." Bu toifa agar shu kuy qo'shiqlarni eshitsa, kuy qo'shiq deganda ham haligida o'zicha nariga unaqangi nima yaxshi ko'rishlik haqida, Allohni yaxshi ko'rish haqida shunaqangi narsalarni eshitib qolsa, o'zlarini yo'qotib qo'yishadi. Yuzlariga urib, qarsak cholib, qichqirib, kiyimlarini yirtib ketishadi. Ularga shayton mana shu narsada ham qattiq ig'vo qilgan. Shunda ular mubolag'aga ketgan. O'zlaricha hujjatlari bor. Mana rivoyatda kelganimiz isnod bilan keltiryapti. Abdulloh ibn Ali As-Sarroj At-Tusiydan. U kishiga aytilgan ekan: "Mana bu oyat tushganda va inna jahannama la mau'iduhum ajma'in oyati. Albatta jahannam ularning hammasiga va'da qilingan o'rindir" degan oyat tushganda Salmon al-Forisi bir qichqirgan ekanda, bosh bilan yiqilgan ekanda, keyin qochib chiqib ketgan ekan 3 kun. Bu kim aytayapti? Salmon al-Forisi shunaqa bo'lgan ekan. Salmon al-Forisi, ya'ni sahobiy, shu oyat tushgan paytda haliga xushidan ketib yiqilib chiqirib 3 kun qochib yurgan ekan qo'rqqanidan-da, targa telba bo'lib. Shuni hujjat qilyaptiki, endi mana shunaqangi oyatlar, shunaqangi narsalarni eshitgan paytda inson esini yo'qotib qo'yadi. O'zi nima qilayotganini bilmay qichqiradi, hushidan ketadi, qochadi, shunaqa narsalarni dalil qilishyapti. Hozir bunga rad bildiradi, dalil chiqmasligiga. Va keyingisida ham isnod bilan assalom. Robi ibn Xosiyamdan rivoyat qiladi. Robi ibn Xosiyam aytadilar: "Marorna ala haddadin." Bir temirchi oldidan o'tdik. Temirchi oldidan Abdulloh shunda haligi temirchiga qarab o'tirdi, olovdagi temirga. Shunda Robi ibn Xosiyam ham u olovga qaradi. Sal bo'lsa yiqilib ketay dedi olovga qaraganda. Robi ibn Xosiyam mashhur solih kishi, Robi ibn Xosiyam olovga qarab yiqilaman deb turdi. Keyin Abdulloh o'tib ketdi, Robi ibn Xosiyam bilan birga yurgan Abdulloh. Ular hammasi keyin bir o'tinlar oldidan o'tishdi. Furot daryosi yoqasida. Maru atayna ala atunin ala shati'il furot. O'tin o'tin degan. Ya'ni haliga yonib turgan o'tin, olov. Furot daryosining oldida yonib turgan olov oldidan o'tishdi. Abdulloh u olovni ko'rgan paytda, o'tinlarni ko'rgan paytda haligi olov o'tinlarni yiyotganligini, yonib yemirib boradi-yu olov o'tinni. Shunaqa holatda ko'rayotganda taltahimu fi jawfi degandan shu olov o'zini ichiga yiyotganini, o'tinlarni ko'rgan paytida mana bu oyatni o'qigan ekan. Idza ra'athum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Agar jahannam insonlarni uzoq makondan ko'rsa, jahannamni g'azabini va kishniganini eshitishadi. Jahannam haqiqatdan ham shunaqangi ovoz chiqaradi o'zidan. Kofirlar uzoqdan jahannamni ko'rganda jahannamni ovozini eshitadi. Tag'ayyuz nafrat bilan chiqarayotgan ovozini o'zidan. Kofirlarni hali yutishlik uchun nafrat bilan ovoz chiqaradi o'zidan. Va zafir degani ana shu kishnab chiqarayotgan ovozini eshitishadi.
shu oyatni o'qigan ekanda, keyin oyatni oxirigacha suburan kasiran degan joygacha o'qigan. Subur degani halokat, ya'ni o'shanda ular o'ziga halokat tilab qoladi. O'lganimiz qani edi endi? O'lganimizda yaxshi ekan deb qoladi. Shu oyatni o'qigan paytda olovga qarab o'qidida, insonlar ham ertaga shunda yim bo'ladi jahannamga deb. Olovni oldidan o'tdi-ku bular hozir. Robi ibn Xasiy ham shunda sa'iqa hushidan ketib yiqildi deyapti. Shu oyatni eshitib. U kishini uyiga ko'tarib olib bordik. Yuqoridagi Abdulloh degan kishi uni oldida doim qarovchi bo'lib turdi. Murobatahu degani ana shu oldida doim qarovchi bo'lib turdi. Peshinni o'qidi, o'ziga kelmadi. Asrgacha turdi ham o'ziga kelmadi deyapti. Shomgacha turdi ham o'ziga kelmadi. Keyin shomda o'ziga keldi deyapti. Qisqasi bir eshitib shu oyatni hushdan ketdi-da ertalab shomda o'ziga keldi. Abdulloh shunda keyin uyiga ketdi deyapti. Mana shuni dalil qilyaptiki ular, mana salaf solihlarda bo'lgan oyatni eshitsa hushdan ketib yiqilib o'ziga kelmay qoladigan odamlar deyapti. Mana bular aytayaptiki, mana vaqad ishtahara an xalqin kasirin min al-ubbad annahum kanu idza sami'u al-Qur'an فمنهم من يموت ومنهم من يسعق ويغشى عليه ومنهم من يسيح وهذا كثير في كتب الزهد ولا تيبتكي كوب عبدلردن من شنقا ينجي مشهور روايات لر بار ولار اگر قرآن ايشتسا بعضلار اولفم قولار دي ايشتسا قرآن اولفم قولار دي بعضلار ايسا خشتن كتب قولار دي و بعضلار ايسا يقلار دي بعضلار قچخر وارار دي بو زاهدلي كتاب لرده كوب دي بولار جيني جواب قولار مؤلف Ammo birinchi rivoyat Salmonul Forisiy qochib ketgan ekan dedi-yu yiqilib. Haligi oyatni eshitganda va inna jahannama la mau'iduhum ajma'in oyatini eshitganda. Bu bo'lishi mumkin emas, yolg'on narsa deyapti. Shunchaki iddao emas bu, bo'lishi mumkin emas degan. Haqiqatda o'zi chunki yo'q narsa. Shunchaki mishmish odam o'rtasida yurgan gap. Biz masalan bir voqea bo'lgan yoki bo'lmaganligini nimadan bilamiz? Isnoddan bilamiz. Shunga sahih isnod bo'lsa, sanad shuni bo'lgan deymiz. Bo'lmasa uni butun dunyo tarqatib yursa ham yo'q deymiz u qissani. Shuncha aytayaptiki, yuqoridagi qissani o'zi yo'q asli. Hech joyda rivoyat qilinmagan. Uni istodi yo'q deyapti mana. Odamlar o'zidagi gap xolos bu. Aslida istod bo'lmagandan keyin hech narsa olinmaydi. Lavala sanad, laqola manqola maqola degan u. Sanad bo'lmasa kim xohlasa nimani xohlasa gapiraveradi. U aytgan bu aytgan deb. Shuncha sammolana rijalakum deydi. Bir gapni ko'tarib kesib bitta odam palonda ekan deb shu odam roviylarda ayt deyiladi. Kim rivoyat qilgan u gapni? Yo'q u narsa. Endi qarang, aslida oyat haliga va inna jahannama la mau'iduhum ajma'in oyati. Aslida Makkada tushgan. Xo'p, Salmon qayerda musulmon bo'lgan? Madinada musulmon bo'lgan. Salmonul Forisiy haliga yahudlarda qulma-qul o'tib Madinaga kelganda musulmon bo'ldi-yu Salmonul Forisiy. Hozir u yuqoridagi qissada aytayaptiki, yuqoridagi oyat tushganda Salmon hushdan ketib qolgan ekan deyapdi. A Makkada tushgan u, Salmon qayerda unda? Salmonda yurgandi. Yahudlar qo'lda ishchi bo'lib. Shuning uchun o'zi qissa mana matni ham botil deyapti. Sanadi ham yo'q o'zi. Keyin sahobalardan birortasi bunaqa gap kelmagan mana. Nafaqat Salmondan. Birorta sahobiydan Qur'on oyatini eshitsa va qilqushdan ketib qoladi degan gap kelmagan. O'zi bizga kim o'rnak? Xo'p, aytaylikki, bitta sahobiy ish qushdan ketibdi ham deylik, Qur'onni eshitganda. Bizga kim o'rnak? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'rnak. Rasululloh Qur'on eshitganda yig'laganlar to'g'ri, lekin u qushdan ketib talvasaga tushib qolmaganmi? Sofilardagidek o'zini yo'qotib, tentirab qolmagan. Aslida Qur'onga nisbatan odobsizlik ham deyiladi, Qur'onga nisbatan. Ammo ikkinchi qissa, Robiya ibn Xasiyamdan rivoyat qildi-yu. Hariga o'tin yonayotganini ko'rib, oyatni o'qidi-da keyin shomgacha o'ziga kelmay yotdi. Robiya ibn Xasiyam o'sha qissa, u qissani roviysi Isa ibn Sulaym. Va fihi maghmas, unga o'sha har xil ta'nalar qilingan odam. Isa ibn Sulaym degan odamga ta'nalar qilingan. Ya'ni roviy sobit emas. U qissani rivoyat qilgan roviy sobit emas. Biz mana hadisni isnodida, rijollarda tekshirganimizdek, asarlarda ham rijollarni tekshirishimiz kerak. Asarlar degani nima? Masalan, Imom Molik unday debdi. Abu Hanifa bunday debdi, Imom Shofiy bunday debdi degan gaplarda ham bizga bir mu'tamad ishonch dalil kerak. Shunchaki u aytibdi, bu aytibdi degan gap bilan ish bitavermaydi. Men Robiy ibn Xosiy ham hozir hushdan ketibdi desa, shu bilan hushdan ketgan bo'lib qolavermaydi. Qani? Kim rivoyat qilgan shuni? Uni rivoyat qilgan roviylarda ichida mana Isa ibn Sulaym degan odam bor ekan, bu odamga har xil ta'nalar qilingan, ya'ni rivoyati sobit bo'lmagan odam. Buni dalili mana keltiryapti. Bu haqida Abdul Vahob ibn Muborakul Hafiz xabar qilgan. U aytganki, bizga Abu Bakr Muhammad ibn Muzaffar Shomiy xabar qildi. U aytdiki, bizga Abu al-Hasan Ahmad ibn Muhammad al-Atiqiy xabar qildi. U aytdiki, bizga
Abu Yaqub Yusuf ibn Ahmad al-Saydalani xabar qildi va aytdiki bizga Abu Ja'far Muhammad ibn Amr ibn Musa al-Uqayli xabar qildi va aytdiki mana Ahmad ibn Hanbal aytgan mana qarang. Demak, hozir bizga Imom Ahmadni so'zidan keltiryapti yuqoridagi odam hujjatmasligi. Iso ibn Sulaym u otasidan qilgan rivoyatlari men unaqangi odam tanimayman deyapti. Aslida Imom Ahmad bir odam tanimayman desa bu odam yo'q degani. Yoki bo'lsa ham bir kazzob muttaham odam. Bu odam hech qanaqa hadisda taniqli odam emas degani. Imom Ahmad yuqoridagi robi haqida shunaqa dedi. Men tanimayman odamni. Demak, robi ibn Xosiy ham qissasi ham botil, unaqangi qissalardan dalil chiqarish olmaydi. Bo'lgan taqdirda ham aytdik-ku, bizga baribir o'rnak bo'lmaydi u. Robi ibn Xosiy ham sahobiy emas. Qolil Uqayli va haddasana Abdulloh ibn Ahmad Imom Ahmad o'g'li bu. Qola haddasani abi, ya'ni kim? Imom Ahmad. قال حدثني ابن آدم قال سمعت حمزة الزياد قال لسفيان حمزة الزياد من سفيان جاءت كان اكنلر odamlar rivoyat qilib yuribdi Robi ibn Xosiyamdan xushdan ketganimish deb yuqoridagi narsani so'rayapti yana mana Sufyondan shunda Sufyon aytdiki kim rivoyat qilyapti ekan shuni dedi innama kan yarvihi zalika alqaz buni o'sha qissachigina rivoyat qiladi xolos dedi bitta qissachi odam bo'lgan ekan da ertakchi u kim dedi o'sha ertakchi yuqoridagi rovi Iso ibn Sulaym degan odam bor dedi shunda men unga yo'liqtimda aytdimki sen kimdan rivoyat qilyapsan buni deb unga inkor qilib aytdim deyapti ya'ni demak mana o'zi ham u hech bir shaxsni nomlab bera olmagan kimdan rivoyat qilyapsan shu gapni desa o'zi ham aytib bera olmagan u ham shunchaki qayerdan u yoqdan bu yoqdan eshitib gapirib yurgan Muallif rahimahulloh aytadilar. Qoldi mana Sufyon as-Savri hozir inkor qilyapti. Rubi ibn Xosiyam unga shunaqa voqea bo'lganligini. Qur'on oyatini eshitsa yiqilib qolgan talosiga tushib qolganligini. Chunki bu odam li'anna hada rajul chunki Rubi ibn Xosiyamda avvalgi sifatda edi u kishi. Ya'ni sahobalar tobiinlar zamonidagi sifatda edi u kishi. Unaqangi sufilardagi munkar xilqatlarga hali kirmagan unaqangi odam emas edi. Haqiqatan solih odam edi. Asli sahobalarda unga bunaqangi ish joriy bo'lmagan edi. Nafaqat sahoba, tobiinlarda ham bunaqangi ish joriy bo'lgan odamlar yo'q edi. Ya'ni Qur'on oyatini eshitsa, ana shu dovdirab talvasiga tushib qaltirab qoladigan odam. Chunki hattoki oyatda ham Alloh taolo eng borsa mana, Alloh madh qilsa bir Qur'onda bir mu'minni eng yuqori sifat bilan madh qiladi. O'sha eng yuqori sifat bilan madh qilgan insonlarda nima degan? ثُمَّ تَلِينُ قُلُوبُهُمْ وَجُلُودُهُمْ إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ nima deyapti? Ularning qalbi va terisi Allohning zikriga yumshaydi degan. Ular unaqangi qilib sakrab qoladi demagan u mana. Eng yuqori cho'qqi mana Qur'onda aytilgan shu holat hozir. Qalbi va terisi yumshab ketadi Allohning zikriga. Xo'p, yig'laydi masalan, yig'laydi. Sanalagi oyatlarda ahli kitoblardan Alloh hikoya qilganda, agar Alloh nozil qilgan narsalarni eshitsa ular ko'zlari yosh keladi deb hikoyat qilgan. Demak, yig'laydi ham to'g'ri. Lekin mana ulardagidek bu xushdan ketib qoldi, o'ziga kelmadi degan gap yoki qochib yubordi degan gap yo'q bu. Summa naqul ala taqdiri sihha. Keyin aytayaptiki, "Xo'p, sahih ham deylik, mayli, shu yuqoridagi bitta ikkita sufilardan kelgan shu rivoyatlar sahih ham deylik." Inson qo'rqqandan ham xushdan ketib qolaveradi. Ya'ni qattiq qo'rqqanligidan-da xushdan ketib qolaveradi, lekin buni o'zicha o'zini shunga solmaydi-da. Tabiiy holat bu. Hozir mana sufilar jamoatiga qarasa, o'zini shunga soladi ular. O'zini shunaqa qilib ko'rsatadi. Yiqilgan kishi qilib ko'rsatadi, xushdan ketgan kishi qilib ko'rsatadi o'zini. Va insonni bu gohida to'xtatib qo'yadi, yusakkin o'z deyapti. Masalan, Qur'ondan bir ta'sirli oyat eshitsangiz, gohida to'xtatib qo'yadi sizni. To'xtatib, hayginga tafakkur qilib qolasiz. Go'yoki o'lik deb qolasiz-da, masalan, haqiqatdan inson ta'sirlansa, butun tashqi olamdan go'yoki uzilganday bo'lib qoladi. Va alamatus sodiqi annahu law kana ala ha'itin la waqa. Shu rozgo'y insonlarning alomati shunaqa bo'ladi. Bir devorni ustida turgan bo'lsa ham yiqilib tushadi shu oyatni eshitib masalan. Qo'rqqandan-da. Chunki bu mutlaqo tashqi olamdan uzilib qoladi. Ammo bir kishi agar o'zicha bu ishqni da'vo qilsa, yaddail vajid, ya'ni men Allohni qattiq yaxshi ko'raman deb da'vo qilsa-da, endi shunaqa qilib yiqilsa, oyati haffat min antazilla qadamu, bu uning oyog'i toyilishligidan saqlanib tursa, keyin bu kiyimini yirtsa, va munkar ishlarni qilsa shariatdagi biz unda qat'an bilamizki bu shayton o'ynayapti bu odam bilan. Ya'ni aytayaptiki shunaqangi Qur'on oyatlarini eshitsam xushimdan ketib qolaman degan odamni olib chiqib bir devor ustiga qo'yib qo'yingchi, baland devor ustiga. O'zini otib oladimi yo'q o'sha yerdan? Ota olmaydi o'zini, oyoq qaltirib o'sha yerda turadi, yiqilishdan qo'rqayapman deb.
agar rostgo'y odam bo'lsa, haqiqatdan Qur'onni eshitsa, xushdan kelsa, o'shidan o'zi sezmay qoldi, yiqilib ham ketar kerak bo'lsa, deyapti. Bular esa nima qila oladi? Qilgan ishi shu. Ko'rasiz-ku, minbar ustida turadi, pastda to'la muridlari o'zini otib yuboradi muridlarning ustiga. Ushlab qoladi to'la uni. Ushlaydi-da. Qani ana 10-chi etajdan o'zingni otib yuborchi, ishqda da'vo qilsang. Qila olmaydi. Yoki aytayaptiki, qilgan ishi shu yuziga urib kiyimini yirtadi, deyapti. Shunaqa ishlarni qiladi. Shayton o'yin qiladi bular bilan. Xo'p, keyingi islot bilan mana yana keltiryapti. Ahmad ibn Ato aytar ekan. Kana li shabli yawmal jum'ati nazra. Va min ba'daha sayha. Fasaha yawman sayhatan tashawwasha man hawlahu min al-khalqi wa kana bi janbi hilqatihi halqatu Abi Imran al-Ashyab. Fajulida Abu Imran va ahli hilqatihi. Mana Ahmad ibn Ato aytibdi-ki, mana shibli degan odam bor edi bitta shu sufilardan. Juma kunida bir nazari bo'lardi uni. Ya'ni juma kunida bir tafakkur qilardi, o'tirib bir joyda bir tafakkur qilardi. Keyin shu tafakkurdan keyin qichqirib yuboradi, deyapdi. Baqirib yuboradi. Bir kun shunday qichqirdiki, shu tafakkurdan keyin atrofidagi hammani tashvish qildi. Odamlar qo'rqib ketganda, bu nima bola bo'ldi ekan deb. Uni atrofining yonida yana bitta halqa bor edi. U halqada Abu Imron al-Ashyab degan odamning halqasi edi. Hamma Abu Imron va uni halqasidagilar yolg'iz tashlab ketib qolindi, deyapdi. Ya'ni narigi halqadagi odamlar ham, dars qilib o'tirgan odamlar ham qo'rqib, nima bo'layotgan bu yerda deb hamma shunga qarab ketib qoldi, deyapdi. Hammani tashvish qildi. Qala al-musannif rahimahulloh va alam muvaffaqakalloh anna qulub as-sahabati kanat asfal qulub va ma kanu yaziduna 'inda al-wajdi 'ala al-buka'i wal-khushu'. Mana sahobalarning qalbi eng toza qalb edi. Ular qalbidan toza qalbi yo'q. Buni aslida o'zlari hadisda aytganlar, innalloha istofani deganlar. Alloh meni butun insoniyat ichidan tanlab oldi va ashoblarimni butun insonlar ichidan ashob qilib tanlab oldi deganlar. Eng tozalari, ya'ni sahobalar. Lekin o'shalar haqiqatda Allohni yaxshi ko'rishligiga kuchayib ketgan paytda ham yig'i yoki xushuvdan boshqa narsani ziyoda qilmasdi. Yoki qattiq qo'rqsa ham yig'i xushuvni qilardi xolos. Ba'zilaridan shunaqangi g'aroyib hodisalar ham sodir bo'lib qolgan sahobalar, ba'zilaridan haligi sufilar aytgandek qilib talvasiga tushgan boshqa. Lekin payg'ambarimiz o'shalarni inkor qilgan, deyapti. Aytganlar ana atqokum lillah degan. Men eng taqvodorlaringman degan. Haligi ba'zi sahobalar kelib, bo'ldi men endi Allohning ishqi bilan mashg'ul bo'lib uylanmay o'taman degan. Ba'zisi kelib, roqat yemay o'taman degan. Ba'zisi kelib, uxlamay chiqaman. Rasululloh inkor qildi mana shuni. Ularda qattiq inkor qilganlar. Ustod bilan keltiryapti bir rivoyatni. Bu rivoyat aslida sobit emas. O'shalarga rad qilaman deb keltiribdi. Bu rivoyatki Anasdan keltiribdi ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kun mavize qilib ketganlar. Bir kishi shunda xushdan ketib qopti. Payg'ambar alayhisalom shunda kim bu bizga dinimizni chigallashtirayotgan degan ekanlar. Nayrang qilyapti deganda, kim unaqa nayrang qilyapti? Agar o'zi rostgo'y bo'lsa, o'zini o'zi mashhur qilib qo'yapti. Hammaga o'zini go'yoki taqvodor ko'rsatdi. Agar yolg'onchi bo'lsa, Alloh uni halok qilsin degan ekanlar. Lekin bu rivoyat sobit emas. Bu rivoyat sahih rivoyat emas, ya'ni. Hop, keyingi isnod bilan Anas radhiyallohu anhu dan mana yana. Qala zukira 'indahu ha'ula'i alladhina yas'aquna 'inda al-qira'ati. Anas radhiyallohu anhu oldida qiroat paytida xushdan ketib qoladigan odamlar zikr qilindi. Bir odamlar bormishki, qiroat qilinsa xushdan ketib qolar ekan. Shunda Anas aytdiki, biz mana men o'zimizni sahobalarni ko'rardim. Rasululloh ham bizga mauiza qilardilar. Bir kuni Rasululloh mauiza qildilar. Hattoki qavmni ingiraganini eshitdik. Ularni mauiza mahkam tutgandan. Ya'ni odamlarga mauiza qattiq ta'sir qilgandan ingirashdi. Sahobalar yig'lashdi. Wa ma saqata minhum ahad, lekin ulardan birortasi yiqilib tushmadi, deyapdi. Ya'ni o'zidan ketib qolmadi, o'qishdan ketib qolmadi. Musannif rahimahulloh aytadilarki, mana Erboz ibn Sariyani hadisini qarang. Eng mashhur hadis, Rasulullohning eng ta'sirli qilgan mauizalari haqida rivoyat qilingan hadis. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga mauiza qildilar. Shunday mauiza qildilarki, shundan ko'zlar yoshga to'ldi, deyapdi. Qalblar titradi, deyapdi mana. Boshqa gap yo'q edi. Eng qattiq qilgan mauizalarida ko'zlar yoshga to'ldi, qalblar titradi. Hech odamlar sakrashib, o'zini o'zi urib, anagina holatga tushmadi. Qola Abu Bakr al-Ajuri va lam yunqal sarxuna. Mana bu yerda valam yaqul sarahna. Hech sahobalar aytmadi-yu, qichqirib yubordik deb. Qattiq ma'ruza sabab qichqirib yubordik degan yo'q.
Vayoki masalan ko'ksilarimizga urib ketdik degani yo'q, hali hamma talosaga tushib. Ko'p johillar shunday qiladi. Shayton ularni o'ynaydi. Endi keyin ularni jamoatiga qarasangiz, yosh bola ham yig'layotgan bo'ladi-da o'shanda. Ular keyin o'zlarini shunda maqtab chiqadi, mana yosh bolamiz ham yig'layapti. Ta yosh bola yerdagi baqir-chaqirdan qo'rqib yig'layapti. Ular o'zini do'pposlab o'zini urganligidan. Yoki atrofdagi odamlar ham haqiqatan ko'rasizki, qanday yig'laydi. Qarasa haqiqatan ham yig'layotdi, o'zini urib yig'lab yotdi. Qanday yig'laydi desangiz, yig'i ta'sirida yig'laydi. Masalan, odamda shunaqa xususiyat bor-da, yuqadi. Odamdan odamga bir xislatlar yuqib qoladi. Masalan, men eslasam hozir siz ham yoningizda esnab qolasiz. Masalan, men yig'laversam, yig'laversam siz ham yig'laverasiz. Ha, men kulsam siz ham kulaverasiz. Bu siz aslida u narsadan ta'sirlanmayapsiz, mendan ta'sirlanyapsiz. Ana ular jamoatda ham xuddi shunday. Bittasi yig'lab beradi, qolganlar unga qarab yig'laydi. Hech Allohdan qo'rqqanda yig'lagani yo'q. Hammasi bir-biriga qarab yig'laveradi. Xo'p, yana isnod bilan keltirdi. Asmo binti Abu Bakrdan so'rashdi. Husayn ibn Abdurrahman so'radi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalari Qur'on qiroati paytida qanday holatda bo'lishardi? Qur'on o'qishsa qanaqa holatga tushishardi? Asmo aytgan ekanlar, kanu kama zakarahumulloh aw kama wasafahumulloh azza va jalla. Alloh ularni sifatlagandek holatga tushishardi. Alloh sifatlagan holatki, ko'zlari yoshga to'lardi. Terilari titrardi. Inson terisi masalan jo'shib ketadi-yu, terisi titrab ketadi. Shunaqa holat bo'lardi. Shunda men Asmoga aytdim. Mana bu yerda bir kishilar bor, agar ularga birga Qur'on o'qib berilsa, xushdan ketib qolyapti desam, ana Asmo aytgan ekanlar, auzu billahi minash shayton rojim degan. Shaytondan deganda, bunaqa yin qilib Qur'on o'qisa xushdan ketib qolaman deydi shaytondan. Endi bu chunki insonlarga birinchidan riyoga bog'lab qo'yadi. أخبرنا أبو بكر بن مالك حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبل حدثنا وليد بن الشجاع حدثنا إسحاق الحلبي حدثنا فرات بن عبد الكريم عن إكرمة قال أنا بيدم إكرمة أسماء بنت أبو بكر دن سورة سلف لردن برار تاس خوف سبب تن خشتن كتب قلار مدى دي صحاب الله رش لردن برار تاس خوف سبب خشتن كتب قلار مدى شن ده يوغ دي أسماء اتكي يوغ دي Lekin ular yig'lardilar dedi. Agar Qur'on sunnat eshitilsa, yig'lardilar. Keyingi isnod ham Ibn Umardan. Ibn Umar radhiyallohu an bir odam oldidan o'tib qoldi. Birojulin saqitin minal Iroq. Agar Iroqdan bo'lgan bir odam yig'ilib yotibdi ekan, Iroqdan kelgan bir odam yo'lda. Shu odam oldidan o'tib qoldi. Nima bo'lgan bunga? Nimaga yig'ilib yotibdi degan? Shunda odamlar aytishdiki, unga Qur'on o'qilsa shunaqa holat kelib qoladi unga, talvasa tushib qoladi. Shunda Ibn Umar aytdilarki, "Inna lanakhshalloh azza va jalla va ma nasqut." Biz ham Allohdan qo'rqamiz, lekin yiqilmaymiz degan. Allohdan qo'rqamiz, yiqilib qolmaymiz. Aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunaqa ibodatni deb yiqilib qolishdan qaytarganlar. Unga ikkita qissa bor. Birinchisi haligi Zaynab onamizni qissasida Masjidda ikkita ustun orasida ib boylab qo'ygan bo'lgan Zaynab onamiz. Rasululloh masjidga kirib nima bo'ldi desa, Zaynabni arqoni deyishgan. Nima qilar ekan desa, ha, namoz o'qirdi, charchab qolsa shunga osilib olib o'qirdi dedi. Rasululloh yechib olinglar. Ukulufu minal amali ma tutiqun deganlar. Toqatlaring yetgan amali qilinglar degan. Demak, mana Rasululloh yiqilib qolib ibodat qilishdan qaytargan. Ikkinchidan, haliga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam safarda yurganlarda bir odamlar to'dasini ko'rdilar. Nima bo'lyapti deb borsalar, bir odam yotibdi shunaqanga, oyoq osmondan bo'lib, ustida yelpib turishibdi uni. Nima bo'pti bunga desalar, aytishganki, ro'zadormish. Ro'za tutgan safarda, endi charchab yotibdi yiqilib. Odamlar endi parvona hamma unga suv sepgan, ustida uni yelpigan, mana shunaqa holatda turgan paytlarda Rasululloh zaminal bir yasiyam fi safar deganlar. Bunaqa qilib safarda yiqilib yotib ro'za tutish yaxshilik emas deganlar. Yaxshi ish emas bunaqa ish. Demak, mana inkor qilganlar. Inson ibodat qilaman deb mana shunaqa qilib yiqilib yotishligi, o'zini odamlarga otishligini. Keyingi isnod bilan Ibn Abbosdan keltiryapti. Ibn Abbosga zikr qilindi, xavorijlar va xavorijlarda Qur'on tilovati ko'p bo'layotganligi. Uni aslida sahih boshqa rivoyatlarda ham o'qidi-yu aqidada. Xavorijlar qay darajada Qur'on o'qirdi, peshonasi qotirib ketadi sajda qilaverganda. Izalahum dawiyun kadawiyin nahl derdi. Oldiga borsangiz, arilar g'uldiraganda g'uldiragan ovoz eshitilib turardi. Hammasi tilimsiz Qur'on o'qiyapti, g'uldir-g'uldir qilib, hammasi Qur'on o'qiyapti.
ana shu xavorijlarda Qur'on o'qiyotganda shunaqangi holatlar bo'lar ekanda, ular ham qaltirab qolgan, boshqa qilgan. Shu narsa Ibn Abbosga zikr qilinganda Ibn Abbos aytgandi. Bularda bu ijtihodi yahud nasroniychalik emas-ku degan, ular ham holbuk yarashgan degan. Ya'ni bulardan da kuchli bunaqangi ijtihodlilar bo'lgan. Kim ular? Yahudlar, nasroniylar. Ular qattiq ibodat qilgan, yahudlar, nasroniylar. Bir umrlab cherkovga kirib chiqmasdan ibodat qilgan. Bulardan da lekin qattiq ijtihodli bo'lib turib, o'sha yahudlar ham nasroniylar ham adashganmidi? Va humudallun. Adashgan edi. Bular kim bo'libdi deganda? Bunday qattiq ibodat qilsa ham adashaveradi. Endi keyingi sot Qotadadan. Qotada aytdilar, Anas ibn Malikka aytildi. Bu odamlar bor, ularga Qur'on o'qib berilsa xushdan ketyapti deganda, bu xavorijlarning fe'li degan. Qur'on o'qisa naqanga xushdan ketib qolish. Kimning ishi bu deyapti? Xavorijlarning fe'li bu deyapti. Hop, yana keyingi istod bilan Abdulloh ibn Zubayrga xabar yetdi. Abdulloh ibn Zubayr sahobiy. Zubayrning avom o'g'li. U Abdulloh ibn Zubayrning bir Omir degan o'g'li bor edi. O'sha o'g'li bir odamlarga qo'shilib qopti ekan. Bir to'daga qo'shilib qoldi. Bu jamoat sufilar jamoatiga qo'shilib qolgan. Qur'on qiroatida xushdan ketadigan jamoat ekan deyapti. Abdulloh Zubayrning o'g'li shularga qo'shilib qopti. Shunda unga aytgan ekan, "Ey Omir" degan. "La arifanna ma sahibta alladhina yas'aqun 'inda al-Qur'an li'awsi'aka jaldan." Men hech seni uchratmayki, Qur'on paytida xushdan ketadiganlarga oshna bo'lganligingni seni bir jaldalab yaxshilab jaldalashligim uchun seni bir qaytib uchratmaysh holatda dedi. Ya'ni nima demoqchi? Seni shu jaldalashligimni yaxshilab jaldalashligimni istamasang, hech qachon bunaqangi Qur'on o'qiganda xushdan ketadigan odamlarga qo'shilma degan. O'g'liga shunaqa deb ya'ni ogohlantirib berdi. Keyingi istod ham Abdulloh ibn Zubayrdan, o'g'lidan kelyapti. O'sha yuqoridagi Omir ibn Abdullah degan o'g'lidan. U aytayaptiki, otamni oldiga keldim. Menga aytdiki, qayerda eding dedi. Men aytdimki, bir odamlar topoldim. Bularchalik bir yaxshi odam yo'q ekan. Ular Alloh azza va jallani zikr qilar ekan. Ularni birlari shunda qaltirab ketar ekan, hattoki xushdan ketib qolar ekan Allohdan qo'rqqandan. Yar'at, ya'ni qaltirab ketadi. Keyin yo'qsha alay, xushdan ketib qoladi Allohdan qo'rqqandan. Shular bilan o'tirdim dedi. O'g'li aytayapti Omir. Abdulloh aytdiki, ular bilan shundan keyin qaytib o'tirma dedim. Ra'ani ka'anni lam ya'khuzalika fiyya. Keyin otam ko'rdiki, menga go'yoki bu narsa ta'sir qilmaganligini. Ya'ni shunchaki aytayapti, qo'yapti deb ketganda, ta'sir qilmaganligini ko'rdi. Shunda aytdiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rganman, men Qur'on o'qigan dedi. Abu Bakrni ko'rganman, Qur'on o'qigan, Umarni ko'rganman, Qur'on o'qigan, hech qaysiga bu voqea yetmagan. Ya'ni bunaqangi holatga tushmagan. Sizlar nima o'sha odamlaring Allohga xushuvliroq deysizlarmi Abu Bakr Umardan? Faro'aytu anna zalika kazalika fataraktuhum. O'g'li aytayaptiki, bu haqiqatda shundayligini ko'rdimda, keyin tark qildim deyapdi. Haqiqatda Rasululloh o'qigan Qur'on, Abu Bakr o'qigan, Umar o'qigan, lekin ularning bir ortasida bu hodisa sodir bo'lmagan. Mana shunaqangi qissalar keyin bu davom etaverar ekan, inshaalloh mana shu joyda kifoya bularning bu qilmig'i, ya'ni bir fosh bo'lishligiga. Ularsa demak, mana sunnatda asosi yo'q. Qur'on o'qiydimi, zikr qiladimi, ashula eshitadimi, nima eshitsa ham inson talvasiga tushib qolib, o'zini yo'qotib qo'yishligi bu sunnatda asossiz narsa, vallohu a'lam.